soatlar kunlar davomida yozning jazirama issig'ida yurib borardi. Goh-goh yelkasidagi xurjunni teparoqqa tortib qo'yar, boshidagi yashil duxoba do'pisini to'g'irlar, atrofga sabrsizlik bilan boqib borardi. Sahroning so'ngi ko'rinmasdi. Bir xil yonib yotibdi. August 1939 kuni Gitler to'satdan Stalinga telefon qilib, tashqi ishlar ministrini shoshilinch Moskvada qabul qilishini so'raydi. Rozilik berilgach, bir necha soatdan keyin Germaniya tashqi ishlar ministri Ribbentrop Moskvaga yetib kelgan. U Kremlda juda yaxshi kutib olingan. Oddiy ministrni sobiq ittifoq xalq komissarlari sovetining raisi Molotov, mamlakat rahbari Stalin darhol qabul qilishadi. Muzokaralar tashqi ishlar ministrligida emas, Kremlda Stalin xonasida olib boriladi. Ribbentrop bu yerda Stalinning ish stoliga o'tirib, Gitlerga qo'ng'iroq qiladi. Gap orasida ministr maqtanib, "Men Stalinning o'rindig'ida o'tiribman" deganda Gitler, "Tabriklayman, Kremlni zabt qilib bo'ldingmi?" degan. Bu hazil bo'lsa ham unda achchiq haqiqat bor edi. Tinch hayot kechirayotgan Yevropa xalqi boshlanajak katta urushdan bexabar edi. Birinchi jahon urushida tormor etilgan Germaniyadan ikkinchi jahon urushini boshlash qadamini hech kim kutmagandi. Adolf Gitler boshliq fashist Germaniyasi zimdan 20-asrning eng qirg'inbarotli urushiga puxta tayyorgarlik ko'rib bo'lgandi. O'sha davrning harbiy derjavalaridan biriga aylangan Yaponiya Germaniyaning ittifoqdoshi sifatida maydonga chiqdi. Osiyoning sharqiy qirg'oqlarida Yaponiya 2-chi jahon urushining yurishlarini boshlab yubordi. Bularning 3-uchinchisi Mussolini boshchiligidagi Italiyaning fashistlari edi. Qisqa muddatda butun dunyoni bosib olish rejasini tuzgan Gitler va uning ittifoqdoshlari 2-chi jahon urushini boshlab yuborishdi. İkinci jahon urushining jangovar harakatlari ketayotgan teatrdan hududiy uzoqda joylashganiga qaramasdan, O'rta Osiyo doimiy ravishda tomonlar razvedka xizmatlarining kurash arenasiga aylandi. Front Fransiya chegarasiga yaqinlashgach, nemislar bu mamlakatga ham bostirib kirdilar. Angliya va Fransiya o'zlarini panaga olib, ikki devni bir-biriga qayray boshladilar. G'arb kuzatuvchilari urush endi Angliyaga qarshi emas, Germaniya va SSSR o'rtasida boshlanishini bashorat qildilar. Ikkala tomon urushga tayyorlana boshladi. Germaniya Barbarossa rejasini ishlab chiqdi. Abwehr nemis razvedka qo'poruvchilik harakatlari xronologiyasida. 29 aprel 1939 yil. Rheinmetall Borsig aksiyadorlik jamiyatining savdo vakili Abwehr sanoat ayg'oqchilari guruhi rahbari Morlik Termizga diplomatik yukni kuzatib boradi. Konteynerlarga isyonchi qabilalarning partizan otryadlarini qurollantirish uchun 2 tonna miqdorida 20 mm avtomat qurollar yashirib qo'yilgandi. 1941 yilning 17 fevralida Gitler Sharqiy urush kampaniyasi omadli tugatilishi hamono zudlik bilan Hindiston va Afg'onistonga harbiy yurishlarni rejalashtirishni buyuradi. Qisqa vaqt ichida yo'riqnomalar tayyorlanadi. Unga ko'ra 1941-42 yilning qishigacha tugatilishi rejalashtirilgan Barbarossa rejasidan keyin nafaqat Angliya kolonnalari, balki Sharqning mustaqil davlatlari, Afrika, O'rta Yer dengizi va birinchi navbatda Eron va Afg'onistonga uyushtiriladigan harbiy yurishlar ko'zda tutilardi. Birdan bir maqsad dunyoning fashistlar oyog'iga tiz cho'kishlari va so'zsiz
bo'ysunishlar edi. Abwehr nemis razvedka qo'poruvchilik harakatlari xronologiyasida. Avgust 1941-yil. Afg'onistondagi Abwehr zobitlari yo'lbars operatsiyasining tayyorgarlik bosqichi yakunlangani haqida rapor berishadi. Bunda aloqachi josuslarni o'qitish va qo'zg'olon hududlariga tashlash, qurol va o'qdorlar omborini tayyorlash va hokazolar ko'zda tutiladi. Front chizig'i Kaspiy havzasiga yaqinlashib qolgach, O'rta Osiyo temir yo'li Kavkaz bilan iqtisodiy hududlarni bog'laydigan asosiy aloqa vositasiga aylanadi. O'zbekistonda qurilgan frontni o'qdori va qurollar bilan ta'minlash lozim bo'lgan harbiy obyektlarni ishdan chiqarish fashist razvedkasining asosiy maqsadlaridan biriga aylanadi. O'zbekiston razvedkasi va kontrrazvedkasi fashistlar razvedka mashinasiga qarshi kurashni o'zlarining bosh vazifasi deb bildilar. Respublika xavfsizlik xizmati organlari xodimlari tomonidan bir qancha muvaffaqiyatli operatsiyalar o'tkazildi va natijada O'zbekiston hududiga qo'poruvchilik ishlarini bajarishga yuborilgan ko'plab agentlar qo'lga olindi. O'zbek kontrrazvedkachilarining faoliyati davomida ma'lum bo'ldiki, nemislar Sovet armiyasining sobiq xizmatchilaridan qo'poruvchilar tayyorlaganlar va ularni Orol dengizi atrofidagi neft quvurlarini va Sirdaryo orqali o'tadigan temir yo'l ko'priklarini portlatishga safarbar qilganlar. Biroq mamlakatimizning Bahrom Ibrohimov singari o'g'lonlari ham vatan ichkarisida ham tashqarisida turib mehnat qilardi. Chet ellarda Mahmudbek Sodiqov oyqorli nomi ostida faoliyat ko'rsatgan o'zbek xalqining asl farzandi, bukulmas iroda sohibi, o'zbek razvedka maktabining ibratli vakili Bahrom Ibrohimov qalb amri bilan eng qiyin damlarda insoniyat dushmanlariga qarshi kurashchilarning temir saflarida turdi. Butun bilimi, zakovati, kuch g'ayratini ana shu muqaddas ishga bag'ishladi. Men Jizzax viloyatining Bahmal tumanidagi O'smat qishlog'ida podachi oilasida tug'ilib, yetimlikda o'sdim. O'sha paytda Jomboy tumanida ochilgan internetda tarbiyalandim. Keyin Samarqand bilim yurtida o'qidim. Oliy ma'lumot ham oldim. O'rta Osiyoni olovli hududga aylantirish uchun agentlar tayyorlaydigan maxfiy tashkilotga ishga kirib, ularning ishonchini qozondi, rejalari bilan tanishdi. Ularning rahnamolari o'rtasiga nifoq soldi, xato qilishga majbur qildi. Ularning har bir xatosidan vatan manfaati yo'lida ustalik bilan foydalandi. Chet el razvedkasining xatti-harakatlaridan ogoh bo'ldi. Ularning qabih rejalarini barbod etdi. Davlat xavfsizlik idoralari Ibrohimovning yuborib turgan qimmatli ma'lumotlariga tayanib, tuprog'imizga jo'natilgan josuslardan o'z vaqtida ogoh bo'lar va ularni zararsizlantirardi. Bir sobit qadam mustahkam taniqli razvedkachilar bo'lganda biz o'zbek razvedkamiz ham shunaqa taniqli namoyandalardan biri Bahrom aka Ibrohimov bo'ladilar. U kishini razvedkachi sifatida bu darajada oliy maqomga erishishi nimaga masalan endi Bahrom akani davrida ham Bahrom akaga o'xshagan zabardast yigitlar masalan vatanga sadoqati zo'r xalqni yaxshi ko'radigan o'zini mamlakatiga davlatiga yordam berishga tayyor o'sha paytda ham yoshlar juda ko'p bo'lgan lekin shularning ichida Bahrom Ibrohimovni ajratib chiqishini sabab man asosiy sababini bilamanki bu odam ko'p qirrali inson bo'lgan ya'ni shu hayotda ko'p narsalarga qiziqqanlar ham ko'p narsani o'rganganlar ham shu sohada juda katta bilimga tajribaga ega bo'lgan Bundan ko'p yillar muqaddam, hali 2-chi jahon urushi boshlanmasidan razvedka xizmati bilan chegara ortiga o'tkazilgandim. Vatanning maxsus topshiriqlarini bajarish uchun umrimning 23 yili sarf bo'ldi. Abwehr nemis razvedka qo'poruvchilik harakatlari xronologiyasidan 1937-yil. Germaniyaning Gretsiya va Turkiyadagi nemis harbiy attashesi Oberst-leytenant Rode Abwehr topshirig'iga ko'ra, Suriya, Falastin, Iroq, Eron va Afg'onistonga qator razvedka safarlarini uyushtiradi. Shunday bo'ldiki, Afg'onistonda juda nemis razvedkasi haddan tashqari ishlarda ochiq
alıp barıştı da. Misal için diplomatlardan 30 kişi hamması razvetçi bugün. 30 kişi. Ondan taşkarı. Bütün Germaniye'de tayarlanan diversantlar, razvetkeçiler şu Anistan'da bulgen Ali'ye kaldırlar, basmaç kaldırlarını yıkıp onlardan harf gürüklar taşkır kılıp 10 binge yakın adamı tayarlayıp ikinci front açacağımız, üçüncü front açacağımız diyen yapılardı tarifatıp Afganistan'da güçlü katta işlerde alıp barışken. O'tgan yıllar mobaynida Turk, Yapon, Nemis, İngiliz, Pakistan ve Markaziy razvedka boshqarmasiga joylashib olishga muvaffaq bo'ldim. Goho bir vaqtning o'zida ana shu razvedkalarning bir nechtasi bilan ishlashimga to'g'ri kelardi. Qayerda bo'lmayin, hamma vaqt, hamisha vatanning yordamini his qilib turdim. Bunday qaltis vaziyatga dadil kirishim uchun birgina sabab bor edi. Bu ham bo'lsa tuprog'imizga nemis fashistlarining qonli qadami yetib kelishining oldini olish edi. Va bu vazifa a'lo darajada bajarildi. Bahrom Ibrohimov hadsiz hisobsiz qiyinchiliklarni boshdan kechiradi. Muttasil xavf-xatar, vatanni qumsash, yurtingni haddan tashqari sog'ingan kezlaringda uning bir chimdim tuprog'ini cho'ntagingdan chiqarib hidlash bilangina kifoyalanish. Chet elga qilingan komandirovka muhlati noaniq, maxsus ko'rsatma bo'lgunga qadar. Ungacha esa faqat dushmanning ichida bo'lmoqing, uning qonli rejalari amalga oshishiga xalaqit bermoqing darkor. Sen faqat shu yo'l bilangina vataning hududlarida millating qoni to'kilishini oldini olishing mumkin. Bahrom Ibrohimov xotiralarida shunday yozadi. Qanday mashaqqatga duchor bo'lishimni bilardim. Bu shunchaki ko'ngilochar sayr emas. Kun sayin aql bovar qilmas og'ir mehnat ekanligini anglardim. Bu mehnat insondan uning butun kuchini, aql zakovatini sarflashni talab etishi menga ma'lum edi. Mening nomimni, haqiqiy nomimni do'stlarim, qarindosh urug'larim la'natlaydilar. Ular uchun men xoinman. Vatanidan xorijga qochgan sotqin. O'ziga emas, millatiga tegishli shaxslar uchun bu katta yo'qotish emas. Asosiysi ona tuproq. O'rta Osiyo hududida 3-chi frontning ochilishiga yo'l qo'ymaslik. Abwehr nemis razvedka qo'poruvchilik harakatlari xronologiyasidan. 23 yanvar 1942 yil. Oberst-leytenant Witzel, uning o'zi Patan, Afg'onistondan xabar jo'natib, bozordagi partizan otryadlarida odamlar soni 5,5 mingtaga yetgani, ulardan 2000 nafari o'qotar qurol bilan qurollantirilgani ma'lum qilinadi. Bunday otryadlarni tayyorlashda nemis razvedkachisi Rosmus rahbarlik qiladi. Bahrom Ibrohimovga berilgan razvedka ma'lumotlari uning shu masalada Afg'oniston qiroli Muhammad Zohir Shohga qat'iy raddiya bildirishiga asos bo'ladi. Fashistlarning qo'shimcha front ochish haqidagi rejasi barbod qilinadi. Operatsiya rahbari Rasmus otib tashlanadi. Shu ustozlarimiz haligi o'sha urush paytidagi urushdan keyingi Sovet ittifoqini tarkibiga kiradigan shu 15 ta respublikani ichidagi razvedkachilarga baho berib, masalan, haqiqatni to'rsida biror bir narsalarni gapiradilar. Shunda bitta narsa hech meni esimga chiqmaydi, aytganki, bütün Sovet ittifoqi davrida shu paytda faqat bitta o'zbekistonlik razvedkachining ichida xoin chiqmagan ekan. Dushman ichida turib xizmat qilayotgan Bahrom Ibrohimov va uning safdoshlari harakatlari natijasida 3-chi front tuzish rejasi barbod bo'lgandan so'ng nemislar qurolli hujumlarni amalga oshirishni rejalashtirishadi va ular bu harakatni orqadan zarba deb atashadi. 1942 yilda rejalashtirilgan bu reja quyidagi bandlardan iborat edi. 1. O'rta Osiyo, xususan O'zbekiston hududida muhim o'choqlarda qo'poruvchilik ishlarini amalga oshirish. 2. Ko'priklarni portlatish, aloqa yo'llarini buzish, ishlab chiqarish omborlarini yoqish. 3. Nemis desantchi kuchlarining muvaffaqiyatli joylashishlari uchun hudud tayyorlash.
4. Aerodromlarını izdan çıkarış. Aynan Bahrom İbrahimov'nun igna üstüdeki hizmetleri sabab bu rejalarının bir ortası amalga oşmaydı. Afsanavi Sovet razvedkachisi Rixard Zorge Dovyurak İbrahimov haqida shunday yozgandi. Bizning sharqiy chegaralarda polat qo'l ishlayapti. Toki u bor ekan, 3-chi front hargiz ochilmaydi. O'sha yillari boshqa kishi qiyofasida faoliyat ko'rsatgan Bahrom Ibrohimovga taqdirning achchiq sharobini totib ko'rishga to'g'ri keladi. U qo'poruvchilarning boshqa a'zolari bilan birgalikda Qobuldagi mahbus turmasiga tashlanadi. Mahbuslikda 6 yilni o'tkazishga to'g'ri keladi. Ibrohimovni ozod qilishda boshqa bir o'zbekistonlik razvedkachi Valentin Tkachenko ishtirok etadi. U urush yillarida o'zbek-afg'on chegaralaridagi xavfsizlikni ta'minlashga safarbar qilingandi. Tkachenko Mahmudbek Oyqorli qamoqqa olinganda maxsus topshiriq bilan Afg'onistonda edi. O'ziga yuklatilgan maxsus topshiriqlarning barchasini sharaf bilan bajarib, bir etak bolachaqa bilan qahramonona ona yurtiga qaytib kelishning o'zida ham bir ajib martlik mujassam edi. Bizga tarixiy yozuvlardan ma'lumki, Germaniyaning Afg'onistondagi elchisi Pilger Sovet Ittifoqi Britaniya, Angliya, Fransiya elchilarining talablariga muvofiq o'sha davrda hibsga olingan. Hibsga olingandan so'ng Germaniyaning elchisi Moskvaga qamoqxonaga jo'natilmadi. Ana shu qamoqxonada buni so'roq qilinayotgan jarayonda u odam o'zbek razvedkasini muvaffaqiyatlarini ta'kidlab turib aytadiki, Afg'onistonda o'zbek razvedkasi Germaniya razvedkasining ustidan g'alaba qozondi degan yuksak bir o'zini fikrini bayon etadi. Bahrom Ibrohimov 1956 yılda vatanga qaytib keladi va shu yilning o'zidayoq O'zbekiston Subh gazetasida bo'lim mudiri, O'zbekiston Davlat nashriyotida Sharq bo'limi katta muharriri, Oydin gazetasini tashkil etishda jonbozlik ko'rsatib, uning bosh muharriri bo'lib ishlaydi. Bahrom Ibrohimov 1963 yildan umrining oxirigacha Respublika Fanlar Akademiyasi Sharqshunoslik institutida katta ilmiy xodim bo'lib ishlaydi. U Intilish, Mirzod Ishqiy kitoblari muallifidir. Respublikamiz mustaqillikka erishganligi sharofati bilan Bahrom Ibrohimov xotirasini ulug'lab, ko'rsatgan mardligi va jasorati e'tirof etilib, davlatimiz rahbari tomonidan davlat mukofoti jasorat medali bilan taqdirlandi. Uzoq yo'l yurildi. Zindonlar, zanjirlar, og'riqlar, sog'inchlar, xatarlar ularning barchasi ortda qoldi. Uyga qaytildi. Ko'zlar xotirjam yumildi. Vatanning tuprog'iga aylanish baxti nasib etdi. Gitlerning Afg'oniston tomonida 3-chi frontni ochish haqidagi niyatlarining barbod bo'lishi aynan o'zbek razvedkachisi Bahrom Ibrohimovning nomi bilan uzviy bog'liqdir. Urushda askarning xatti-harakatlariga komandir baho bersa, razvedkachining xatti-harakatlariga davr baho beradi.